Pandemiyaning shu davriga qadar dunyo bo'yicha 2,530,608 nafar inson yo'l transport hodisalari oqibatida vafot etgan. Bu insonlarning o'sish darajasi yildan yilga ortmoqda, afsuski. Sabab ham aniq. Yo'llarda harakatlanishda qoidalarga rioya qilmaslik va yo'lni o'ziniki qilib oladiganlar ko'payishi. Bunday ko'ngilsizliklarni oldini olish maqsadida tegishli tashkilot vakillari tomonidan yoshlarga tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Qator bir-biriga katta tezlikda kelib urilgan mashinalarni ko'rib, na kulishni va na yig'lashni bilasan kishi. U ham mayli, temir tersak tersiz, ammo ozgina e'tiborsiz boshqarilgan mashina kimnidir hayotdan olib ketmadimikin? Qashqadaryoda 2-sinf o'quvchisi yuk mashinasi urib ketish oqibatida vafot etdi. Fuqaro avtobus urib ketish oqibatida vafot etdi. Samarqandda avtobus maktab yonida o'quvchini urib yubordi. Bola vafot etdi. Andijonda 9 yoshli qiz Damas urib ketish oqibatida vafot etdi. Toshkentda BYD urib ketish oqibatida 9 yoshli qiz hayotdan ko'z yumdi. Har kuni deyarli ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib ko'zimiz o'rganib qolgan bu kabi xabarlarning sonini kamaytirish uchun ayni kunlarda diqqat piyodalar oyligi davom etmoqda. Oylik doirasida Toshkent shahrining barcha tumanlarida tushuntirishlari, profilaktika nazorat reydlari o'tkazilmoqda. Biz bugun Toshkent davlat transport universiteti talabalari bilan birga ularni yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasining ishlash tizimi amalga oshirayotgan ishlash yuzasidan tanishtiruv ishlarini olib bormoqdamiz. Ayni paytda poytaxtning Chilonzor tumanida joylashgan 7-sinf avtobus saroyidamiz. Bu yerda avtobuslarni ishlash tartibi, jarayoni va ulardagi qulayliklar mazmun mohiyatini tushuntirmoqdamiz. Yo'l harakati qoidalarini kimdir jarimalar uchun buzmasa, yana kimdir o'z xavfsizligini o'ylaydi. Manzilga tezroq borishni ko'zlab o'pkasini bosa olmaganlar uchun esa qonunchilikning 74-ta moddasida jarimalar summasi belgilab qo'yilgan. Umid qilamizki, eslatilgan ma'lumotlar kimningdir ko'zini ochib, hech bo'lmasa jarima qilishdan tiyilishga undaydi. Bu kun Dilnoza Zaripova, Baxtiyor Jalilov, Toshkent.